tursin. Chunki dindorrog'ini tanlaysiz. Alloh taolo sizga din bilan shunaqangi chiroy beradi, Alloh fazilli qilib qo'yadi. Dindorroq bo'lganimiz uchun Alloh taolo biz sizni mol va davlatli qilib qo'yadi, Alloh baraka berib qo'yadi. Boshqa boylarda bo'lmagan barakot va yaxshilik sizda bo'ladi. Dindorrog'ini tanlang, sizdan Imom Malikday bir olim farzand tug'iladi. Dunyo sizni otangiz va bobolaringizni eslab yuradi, birodar. Shuning uchun bugun biz din masalasiga juda qattiq e'tibor berishligimiz kerak. Biz bugun e'tibor beradigan narsalarimiz dunyo bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam nima dedilar? Alloh taoloning nazdida dunyoning umuman qadri yo'q. Dunyo umuman qadrsiz narsa deb payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar. Rasululloh